Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga salat, qara buday yormasından ko'katlar bilan soslar bilan qilingan salatimni sizlarga ko'rsatib ketaman. Qanaqa qilib sosimni qilganimni, keyin grechkani pishirganimni borada ko'rsatmadim. Men sizlarga men hozir ani so'layman. 1 stakan grechkani, qora budayni olamiz. Ani yuvib, tobada moyda azgina qizdirib, suv qo'yib pishiramiz. Tobani qapatib. Mana hozir narsalar kerak ekanini men sizlarga so'lab ketaman. Bunda 5-6 dan maslini qora kerak bo'ladi. 1 puchok petrushka. Mana grechkamni ko'rganingizdagiday nindi chiroyli go'zal bo'lib pishganin. Mana hozir 1 puchok ukrop aldım. Keyin 2 ta piyoz qizilin uzun-uzun itib, mayda itib kestim. Mana bu salatimiz uchun sosimiz uchun bunda 6 priprava kerak bo'ladi. Men barin so'ngidan aytirman. Keyin limonning sog'i i 2 qoshiq o'simlik moyi kerak bo'ladi. Mana hozir limonning sog'i bizni chashkaga qo'yamiz. Bunda 2 qoshiqqa yaqin limon sog'i bor. Bunda qizil qalampir, qora qalampir, tuz, ya'ni mята i garchichniy poroshok, sarisi garchichniy poroshok. Bunda obязательно мята bilan garchichniy poroshok bo'lishi kerak. Mana hozir moyimizni qo'yamiz. Güzel chiroyli aralashtirib, sosimizni olib qo'yamiz salatimizni yasagancha. Mana bizning sosimiz tayyor. Bu sosimiz bilan biz salatimizni заправить итабыз. Хәзер салатыбызны кыла башлайбыз. Пишергән гречкабызны моны куябыз. Менә күрәсез, моны һич качан үзеңгене гречканың иеп булмайды. Ул бик куры тамакка тыгылады. Салатта бик гүзәл чыкады. Менә хәзер петрушканы куйдык. Кичелгән пиязыбызны куябыз. Монда 2 таны алдык. Кийин укропыбызны куйдык 1 пучокны. Qancha zelenni çok ko'p qo'ysangiz, shuncha go'zal bo'ladi. Mana hozir barin qo'ydik. Mana bu maslini tushsiz, mayda-mayda turadi. Mana tatin bersin deyib. Mana biz qilgan sosimiz tayyor. Hozir salatimizni buning bilan sosimiz bilan заправить etamizda go'zal chiroyli aralashtiramiz. Bizning grechkadan salatimiz çok go'zal, çok tatlı bo'ladi. Aytganimizdagiday grechka o'zi bik quri, ana bulaygina ashab bo'lmaydi. Agar turli salatlar yanında, turli ko'katlar yanında qo'ysangiz, soslar bilan заправить bik go'zal, chiroyli chiqadilar. Yeganda da tamoqqa tiqilmaydilar. Bilganingizdagiday grechkaning foydasi bik ko'p. Agar sizga yoqsa men qilgan bugun salatlarim, qarab barig'iz YouTube kanalimda Vkusnoye blyudo narodovka. Aning okoshichkasi bor, onda pastda o'ng yoqda. Shu yoqqa bossangiz, to'g'ri menim YouTube kanalima chiqasiz. Mana ko'rasiz, nindek go'zal, chiroyli chiqdi menim salatim. Men sizlarga barig'izga da tilayman. Sog' salomat bo'lingiz. Kanalıma keligiz, abone bo'lingiz, like qo'yingiz. Barig'izga da yaqimli ishtaha. Sog' salomat bo'lingiz.